Beşiktaş'a çıkmış giren mi de? Kama kasalımızlar, şikolat dondan şikolat kuartelerden sotuldu. Yedi ta xonadan sotuldu. Bugün kuramız bitta uzorda kursatış hareket kılamız. Eğer olmasam bölüp bölüp kursatamız. Bu domni manimcha ko'pchilik bilishsa kerak, shaharda bir dona qurilgan. Biz hozir liftamiz, panoramali oynalar bilan narujni liftlarimiz bor. Hozir biz 5-chi qavatga ko'tarildik. Bitta podizni tomosha qilamiz. Marhamat, podizlarimiz ham juda chiroyli. Oynan 5-chi qavat o'zida 3 ta xonadan sotuvda 60 kvadratlik remont qilingan, 90 kvadratlik bunus mana bu 90 kvadratlik bu korobka va bu yerda 100 kvadratlik uyimiz bor. Keling mana shu 60 kvadratdan boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yevropaga xush kelibsiz. Yevropeyskiy kvartira bo'lar ekan. Demak, bu 60 kvadratlik uyimiz studentni formatda deymiz. Bu yerda zal va kuxna birlashtirilgan, mana shunday katta xona bo'lib turibdi. Devorlarimiz neoklassik uslubida remontdan chiqqan. Hozir men sizlarga mana shu yerdan bitta derazasini ko'rsatmoqchiman. Panorama oynalari bilan juda ham ajoyib ko'rinishda. Marhamat. Domda oldi tomonini tomosha qilishimiz mumkin. Bu yerda bolalar o'yingohi uchun juda ham yaxshi sharoitlar qilingan, kattalar uchun ham. Ispaniya rayon bo'ladi, suv, gaz, svet 24 soat bor ekan. Xo'p, uyimizda spalnisini ko'ramiz, ya'ni yotoqxonasini. Marhamat. Kichikroq oilalar uchun juda ham to'g'ri keladigan uyimiz bo'lyapti bu 60 kvadratlik uyimiz. Xo'p, bu yerdan bitta hozir sanuzillarni ko'ramiz. Remont prosta bomba bo'lgan qatorlar. Mana. Bu yerda sanuzil bir joyda joylashgan. Devorlarimiz chiroyli profilda. Bu uyimizga do'stlar 65 ming dollar pul so'ralyapti. Kadastr hujjatlarini tartibga tayyor, naqd pulga sotilar ekan. Bugungi uyimizning manzili Samarqand shahar Marhabo hududi mo'ljal issiqlik manbai bo'ladi. Bu yerda ko'pchilik bilish kerak, juda ham chiroyli tom qurilgan.